Assalomu alaykum obunachilar. Andijon bozorida Hyundai Starik chiqdi. Yili 98, kraskasi mana faqat mana shu bitta kirillada bor ekan. Qolgan joylari top-toza deyapti. Salon qismlari mana. Salon qismlari ham yangi, mana afishkalari. Bemalol mana odam tashlab yursanglar bo'ladi. İçlari mana balonlari. Orqa qismida mana ichidan ko'rganingizda ayni singan ekan, lekin mana naklanga tortib qo'ygan ekan. Orqa pomni qismlari yurganini ana bilmayman deyapti. Tavlo holatda 397 ming yuribdi, lekin anig'ini bilmayman. Qaytarilganmi bilmayman deyapti egasi. Mana. Kapot ochiladimi buni? Ochiladi. Motor qismlarini ko'rsatib qo'y. Keling ochib beraman. Mana motor qismlari, obunachilar. Narxiga keladigan bo'lsa 3,5 ming kami bor deyapti obunachilar. Narxiga qiziqinglar obunachilar mana. Bemalol odamlarni ko'p qilib Andijonga qatnashinglar bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'yasiz? 91lik 065 29 72. Yana kerakli ma'lumotlar bo'lsa, egasini o'ziga telefon qilib so'rab olasiz obunachilar.